Assalomu alaykum. Kanalimning hurmatli obunachilari va mehmonlari, kanalimga va bugungi videoyimga xush kelibsiz. Bugun haftalik bozorligimni qilishga keldim va nimalar olganligimni va narxlari bilan birgalikda sizlarga ham ko'rsatib o'tishga harakat qildim. Magazinga yolg'iz o'zim borganligim uchun ham bozorlik qilib, ham videoga olish sal qiyinroq bo'ldi. Lekin shunday bo'lsa ham sizlar uchun ozgina bo'lsa ham video olishga harakat qildim va qolganini uyda davom qildirdim. Oldinlari bozorlik qilishga turmush o'rtog'im bilan birga kelardik, lekin hozir virus bo'lganligi uchun turmush o'rtog'im bolalarni uyda olib o'tirdilar, men o'zim keldim. Iloji boricha bolalarni kamroq chiqarishga harakat qilyapmiz magazinlarga. Va yana bozorlikni ko'proq men o'zim qilishga harakat qilaman, chunki turmush o'rtog'im ham orada meni ishlarim chiqqan paytlarida kelib bozorlik qiladilar. Lekin turmush o'rtog'im ko'proq olib qo'yadi va yana biz ayollar hamma narsani tekshirib qarab olamiz. Turmush o'rtog'im esa unaqa qarab tekshirib o'tirishga to'g'risi erinadilar va hammasi bir deydilar. To'g'ri mevalarni ham, sabzavotlarni ham to'g'ri olib keladilar. Men esa o'zim qarab yaxshirog'idan saylab olishga o'rganganman. Shuning uchun ko'proq o'zim kelib, o'zim olishni xohlayman.
Mana magazindan kelib, hamma narsalarimni dezinfeksiyalab, salfetka bilan artib, stolni ustiga joyladim. Hozir bularni sizlarga ko'rsatib o'taman va oxirida qancha bo'lganini cheki bilan birga ko'rsataman. Demak, mana bu chetdan boshlasak, unlardan 3 kilo oldim. Men nonni uyda ko'pincha uyda qilaman, magazindan kam sotib olamiz nonni. Shuning uchun 3 kilo undan oldim. Shu unni yaxshi ko'raman. 3 kilo un va 1 kilo shakar oldim. Bu shakarni pishiriqlar uchun oldim. Biz o'zimiz shakar ishlatmaymiz. Choy ichganda, kofe ichganda. Turmush o'rtog'im shirin choyni yaxshi ko'radi, lekin asal qo'shib ichadi choylariga. Men esa shakarsiz yaxshi ko'raman kofelarni ham. Va guruch oldim. Mana bu basmati guruchlardan oldim. Buni 2 ta oldim, yarim kiloligidan. Bizga yetadi bir haftaga shu 2 ta guruch. Mayda makaronlardan oldim. Buni qizimga ovqatlariga qo'shib yediraman, pishirib yediraman deb oldim. Va makaron, bio makaronlardan oldim o'zimizga. Men qizim tug'ilgandan keyin dieta qilib, iloji boricha bio mahsulotlardan yeyishga harakat qilgandim 2 oycha va o'sha vaqtda mana shu makaronlardan olib ko'rdim va juda ham yoqdi menga. Mazali ekan, mazasi ham juda mazali va yana pishganda ham chiroyli bo'lib pishadi, ezilib ketmasdan. Shundan keyin shu makaronlardan ishlatadigan bo'ldim. Mana. Keyin bolalarga Nesquik oldim. Ertalab sut bilan ichishadi buni. Yaxshi ko'radi bolalarim. 2 ta oldim bundan. Bittasi kakaolik faqat. Ko'k choy oldim. Keyin mana bu pechenyalardan oldim. Buni endi boshlayman qizimga yedirishni. Bu 6 oydan keyin, 6 oy to'lganidan keyin ekan. Keyin mana bu mevali pyurelardan oldim. Mana bu pyurelarni ayniqsa mana shu hipnikini juda ham yaxshi ko'radi. Shunga shundan olaman har doim. Bundan 6 ta oldim. Bu hamanekdan ham olib ko'rdim, o'rikli bo'lganligi uchun, lekin endi yedirib ko'raman buni. Va mana bu olma suvidan oldim. Sabzligidan ham ichiraman qizimga, lekin hozir uyda sabzaligi bor bo'lganligi uchun olmaligidan oldim. Keyin bu malako, bir quti malako oldim. Bu esa qulupnayli murabbo. Keyin bolalarga solishga qulay bo'ladi deb shu asaldan oldim. Keyin bu yerda pechenyalar bor. Bolalarga o'zimizga ham. Bolalar mana shu pishkotni juda yaxshi ko'rishadi, mazali va yaxshi pechenye. Va bitta shokolad oldim. Choylar bilan ichishga yaxshi bu. Keyin bu yerda ham pechenyalar bor mana. Va mana bu latus ham yoqadi bizga, juda ham mazali, yaxshi pechenye. Tost non oldim, 2 ta non oldim. Bittasini muzxonaga solib qo'yaman va birinchisi tugagandan keyin ikkinchisini olib chiqaman. Muzxonada yaxshi turadi. Keyin bedana tuxumi oldim. Bedana tuxumini bolalarimga iloji boricha yedirishga harakat qilaman. Ko'proq bolalarim tuxumni unchalik yoqtirmaydi, lekin shunda ham kichkina bo'lganligi uchun yeyishadi buni. Qizimga ham tuxumni sarig'ini yedirishni boshladim. Buni kanalimda bor videosi, unda ham aytib o'tganman. Limon oldim. 2 ta, 5 ichida 5 tadan bor ekan. Bizda limon ko'p ishlatiladi. Yana ishlatib limonni ishlatganimizdan keyin, ya'ni suvini siqqanimizdan keyin qolgan po'stlog'ini men posudomoykaga, ya'ni idish tovoq yuvadigan mashinaga solib qo'yaman. Shunda idish tovoq yuvadigan mashinani yomon hidlarini ketkazadi bu. 2 litr sut oldim keyin. Va sariyog' oldim.
Bir paçka sariyog aldım. Bu ise yoğurt. Yoğurt aldım 1 kilo. Keyin mana bu kinderlarni ham bolalarim yaxshi ko'radi. Bulardan ham oldim. Va baliq oldim, konservali baliq. Keyin mana bu keri sirlari ham yaxshi, juda ham bolalarga ham ertalab yaxshi ko'rishadi bolalar. 2 ta oldim bundan. Mana bu luchinalar ham yaxshi non bilan yeyishga yaxshi ko'ramiz buni ham ertalablari. Va yogurtlar oldim, Florianning shokoladli va o'rikli yogurtlaridan bolalarga. Va mana bu tvorogliklardan ham bor. Bular kuninniki. Bulardan 4 ta oldim, bulardan 6 ta oldim. Keyin sirlar oldim, pizza qilaman deb o'ylayapman bu hafta, shuning uchun pizzaga sir oldim. Mozzarella sirlaridan ham oldim. Mana bu pomidorlarni bolalarim yaxshi ko'rib yeyishadi. Kichkinasi shirin bo'ladi, shuning uchun shundan oldim bolalarga. O'zimiz ham yaxshi ko'ramiz buni. Keyin katta pomidorlardan ham oldim. Keyin brokkoli oldim. Va banan, bu yerda piyoz bor. Va mana bu qovoqdan, ya'ni kabachki oldim. Buni bundan dimlama qilaman. Bu shuning uchun oldim brokkolini ham, bu kabachkini ham va bitta karam ham oldim. Karamim katta ekan, lekin mayli 2-3 marotaba yeyishga yetadi bu bizga. Mayonez oldim. Va salatlar uchun mana bu konservalardan oldim. Mana bular keyin bu salat deydi bu yerda. Bu ham yaxshi, salatlar bilan juda ham mazali. Bundan ham 2 ta oldim. 5 kilolik kartoshka oldim. Keyin 2 kilo sabzi bu yerda mana va yog' oldim. Yog'dan 2 litr oldim, chunki 1 litr yetadi bizga bir haftaga, lekin yog' skidkada ekan, shuning uchun 2 litr oldim. Keyin o'rik suvidan oldim. O'rik suvi ham foydali va yaxshi ko'ramiz biz. Keyin kola oldim. Kola foydali emas albatta, lekin baribir har zamonda sog'inamiz kolani ham. Keyin mana bu tualet vannalarini tozalash uchun tugagandi menda bu sif, shundan oldim. Bu ham juda ham yaxshi. Ularni kiyimlarni yuvish uchun mana bu persilni tabletkasidan oldim. Oldin gelidan ishlatardim, lekin menga ko'proq tabletkasi yoqdi. Tabletkasini kichkinasidan olib ishlatib ko'rgan edim qizim tug'ilgan paytlarida. Keyin shu yoqdi menga, keyin shu tabletkaligidan ishlatadigan bo'ldim. Endi esa shu bozorliklarimni qancha bo'lganini ko'ramiz. Mana cheki ham qo'limda. 3866 kron bo'libdi. Bu esa dollarda 160 dollar atrofida bo'ladi. Ayniqsa mana bu karantin boshlanganidan keyin bu yerda narsalar ancha qimmatladi. Oldinlari 100 dollar, 120 dollar atrofida bo'lardi bizni haftalik xarajatlarimiz. Hozir esa hamma narsa ko'tarilgan, ozroq qimmatlagan. Yana go'sht va kolbasalarni Arab magazinidan olamiz va lavash xamirlar, tayyor xamirlarni, baklavalik xamirlarni ham Arab magazinidan olaman. Bu bozorlikni esa Albertdan qildim. Menga ko'proq Albert yoki Lidl magazini yoqadi. Juda ham yaxshi, narsalari ham sifatli va yaxshi bo'ladi. Bugungi videoyim esa shu yergacha edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.